Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hammalaring yaxshimi, durustmisizlar, eson-omonmisizlar, joningizlar omonmi? Ogohlantiraman, bu videorolik taksi, Moskvada taksi qiladigan akalar, ukalar uchun, bratanlar uchun. Mana mana shu Optima'ga men Eva Kovriklar zakazlagan, pod zakaz. Nimagaki pod zakaz? Pod zakaz bo'lmasa, bu kovriklar bunda chotki o'tirmaydi, mashinaga platna bunda haligi qamallab ketmaydigan. O'shaning uchun men zakaz qilgan, mana Eva Kovriklar, men sizlarga ko'rsatib beraman hozir. Papadrongisda hammasini oldini, orqalarini. O'zimda ham bor edi, bundan oldin o'zi ham Eva Kovrik, uni men bozordan, Yuzni portdan olgan. U qanday desam, u passajir minsa, haligi zinataga kirib ketaverar, короче, mashinada gulyat qilib yuradi. Oxiri keyin shuni topdim internetdan, zakaz qilsa bo'lar ekan, platni chotki qilib, qimirlamaydigan lipchikadi. Mana hozir men sizlarga bir boshdan ko'rsatib beraman, qani ketdiramiz. Xullas, mana oldi tomondan boshlayman. Qorong'ida qanday ko'rinayotgan, qanday yo'q, endi ko'rinmayotgan bo'lsa uzr. Mana kovrikli. Bu tomonda ham bor tigi bor. Hamma yog'i stik, stik. Mana pedal gaz. Chap oyog'ini qo'yadigan joy. Mana bu yog'ida ham nimasi bor? Bor tigi bor. Kurgavoy bortik. Bu yog'ida ham bortigi bor. Ikkita iladigan ilgacha ham bor. Mana bu yog'ida, bu yog'ida. Bu shopir minadigan tomoni, orqasini ko'rsataman hozir. Mana bu mana asosiy passajir minadigan tomoni, sizlarga ko'rsatib beraman. Dajji mana mana bu yerda butchacha joyida. Bu yerda ham bor, bu lipchikada bu mana bu. Shetam asosan kir bo'ladigan joy. Mana orqasi. Mana bu yog'ida bortik. Bu yog'ida lipchika bor bu yerda ham. Mana bu yog'ida sal mana bu yoqqa mundoq chiqqan, mana mundoq. Betam bo'lsa kir bo'ladigan joy, hali sho'r bo'ladi. Tuz sepadi-ku Moskvada. Mana platna turadi. Hech qayerda liqillamaydi kovrik. Mana bu tomonida ham bor tigi bor. Mana bu yog'ida. Bu yog'i ham yopishib chotib turadi. Mana bu esa o'ttasi. O'ttasi ham mana chotki, u ham lipchikada. Qimirlamaydi, hech qayoq qimirlamaydi. Mana bu yerda ham lipchikada. Bu mana endi u tomoni. Hozir u tomondan ko'rsataman. Ko'rinishi mana shundaydi. Kovriklarni. Hammadan ham mana bunisiga qiziqdim. Mana bunisi yoqdi, keyin platniligi. Bundan oldingi kovrigim bor, uni ham bir ko'rsatib o'tib ketaman qanaqaligini. Mana bu mana voditelskiy sidenani orqasi. Bu ham xuddi bu tomoni ham shunaqa. Kurgavoy bortik. Bu yog'i butchagida ham nimasi bor. Bu ham lipchikada. Yo'q. Hech qayoqqa qimirlamaydi. Mana. Kovriklar juda yoqdi menga. Telefon nomerini qoldiraman ekranda. Yozib. Короче. Shunda chotki plotni hech qayoq qimirlamaydigan kovriklar. Bu kovriklar bilan mashinani ko'p pilisos qilish ham keragi yo'q bo'ladi. Bunaqa kovrik qo'ygandan keyin aslanni taksisi uchun. Mana bu oldi passajir tomon. Bu yerda ham chetida bortigi bor. Yo'q, shoqqacha. Bu chetida ham bortigi bor. Bitti mana iladigani. В общем, chotki. Mana shunaqa kovriklar. Xullas, qalin mana kovriklarni ham ko'rdilaringiz. Mana shunaqa kovriklar.
Bugün 8 dekabr, hava -10 deb uzatdi. Hamma yoq qor portida, suqroq. Ana endi mana traktorlar ishlab yotibdi. Men bekka kelib mashinani qo'ysam, qo'yma dedi. Nimaga desam, bitta traktor bor qiladi. Bu yerda men mashinada turaman dedim. Ochiqat yoqqa keladigan bo'lsam, mashinada olaman. Xullas kalom, ana shunaqa qavrilar. Endi menga yoqdi bu qavrilar. Qolganlarga yoqadimi, yoqmaydimi, mana videorolikda o'zi hammasi ko'rinib turibdi. Bu videorolikda olishdan maqsad reklama emas, brandim emas. Chista men o'zimga internetdan topib zakaz qilganman. Maqsad shu, kimga masalan kovri kelib kerak bo'ladi, masalan, kimdir ham meni shunaqa kovrini yoqtiradi. Shun bilan bo'lishish, tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha, yo'llarda ehtiyot bo'linglar, akalar. Gazni bosinglar. Assalomu alaykum. Ya bu ya poliylar nima yeyishding? Ha, shu mana jindi kovrilarda. Nima qipti kovrilarni chippa chiroyligiku? Yuzni portdan olgandim 1 yil oldin. Ya juda chiroyliku, qizil chetlar tikilgan. Hozir men buni qanaqaligini ko'rsatib beraman, bilmaydi bu. Nima? Hozir gilam do'sting bingizda sam odamlar. Ben şöyle kaybolduk, zakaz koydum bir buraya aldım. He. Ve şu kavrayla alıp geldi bugün. Bana bu özünün iki kanı bunu vereyim, bana bu ütlası duradın o. O iyi, onu kaptalım, bunu karıştırıyoruz. Aşısını bana başladım. Bu aldı ün tomu. Arka ün tomu. Şapınlıki. Bana evet de yoğun bunun numası. Oyuk Ali. Oyuq chap oyog'ini qo'yadi joyi. Keyin bu kovrilar platni turmaydi unda. Men zakaz qilgandim mana. Platni turmaydi. Mana bu kovrilar, mana bu o'ttadagini qarang, o'tta katta. O'ttadagi chelchi katta o'sha. Men haydayib yurganda ham buncha nima emas. Qarang, tikilishini qarang, qarang. Ko'rdin, oldim. Buni qanday bo'lib shoshilib Davay deb tikib tashlaganmi buni tez. Endi buni narxini 3200 ga olgan men buni. 3200. Hozir buni nega nima olding endi? Buni endi o'sha boy ko'rsatib berdim-ku. Ko'chada video qilib o'sha kovrilarda. Ha. U kovrilar juda a'lo darajada o'tirdi deyasan. Juda menga ma'qul u. O'sha shoshilmay pazakas tikilgandi u. Endi bu kovrilar, mana bu kovrilarni nima qilsak, nima kamroq pilisos qilish kerak bo'ladimi? Ha, u bu kovrilarda ko'p pilisos qiladi odam. Hozirgi oldingi sen ko'rsatgan kovrilarda pilisos qilmaydi. Pilisos qiladi. Qiladi kam. Har mar bu kovrilarda har 2 haftada bir qiladim. Bu kovrilarda. Bir haftada bir daj qilish kerak-da, o'sha bir haftada bir. O kovrilarda endi bir oyda bir qiladim endi. U chotki plotniku. Ammo yo'q, hali mashinada kovrilarini ko'p joyini berib turadi. Kovrilar. Mana mana bu shopur, pasajir tomon aldi. Bu lekin bunga ham mana oxirgi mana 1 haftami 20 kun bo'ldi. Oxiri Valdibirsdan zakaz qildim, lipichkachalar. Nima bu? Bu nima bu yomon? Lipichkachalar. Shuni yopishtirdim, ancha yaxshi bo'ldi. Ancha. Nimasi yaxshi bo'ldi endi bu? Bu endi yopishtirib turadi. Qattiq ushlab turadi. Qattiq ushlab turadi. Mashinani nimasigami, nima deydi uni? Gilamiga. Gilami, kavrelini. Qimirlamaydimi? Qimirlamaydi. Surilib ketmaydi. Mana bunda ham bittasidagida ham mana bu ikkita. Bunda soq orqasiga qilganman. Endi aslanda orqa surilib ketmaydi. Mana orqa passajir tomon aslanda hali yitarishadigan bo'lgan minishadi. Bitta uchta bitta. Bu arzon turadi, 130 so'm o'ntasi. Buni qayerdan olish kerak? Valdirskga zakaz qilgan. Ha, Valdirskga. Valdirskga. Endi shularni qo'ygandan keyin anchaligi bo'ldi. Surilib ketmaydi. Surilib ketmaydi. Baribir nega u kovrilarda emas. Bu hozirgi qo'yganlar zo'rroq baribir. Bu variantni ham qo'ysa bo'ladi lekin. Bu variant, mana bu variant, u variant lekin. Endi buni qancha kutish kerak san zakaz qilgan kovrilarni? Men noyabr, noyabrda boshida 5-chi noyabrda zakaz qildim. Hozir mana necha chiqsa 4 Ravna bir oyda tayyor bo'ladi. Bir oyda. Lekin zo'r ekan u. 4800. Lipuchkalari ham bormi? Lipuchkalari u vabshe qimirlamaydi u. Vabshe chiqayotgan lipuchka ham kerak yo'q unga daje. Telefon nomerini qoldirasanmi? Birontaga kelamiz. Ekranda yozib qo'yamiz tayiga. Nomi Dmitriy. Dmitriy. Mana kimga kerak bo'lsa agar?
kerak bo'lsa, mana zakaz qilib olasiz. Oshnam toza yursin desalaring. Bu kovrilarni ham pulga berib olmoqchi. Kelishamiz. Mana biror kun kelamiz. Optimalnikiniki, mana shu optimal. Bu ham nega aytmadi bu ma'muli pichkalarni qilgandan keyin? Ha, qovlamaydi. Keyin optimalniki, mana telefon qilsalaring kelib olib ketaverasizlar. Ahmadjon nomeriga telefon qilsalaring kelib olib ketaverasizlar. Kim optimal o'zini qovriga bo'lgan rezinivi. Undan bu yaxshida mana bu. Ancha. Yo rezinivi nima otib oldim-ku? Original. Rezinivi otib olgan u bo'lmaydi. Nima keragi bor? Ikkita passajir chiqib tushsa mashinaning ichi pasayib beradi, ker beraveradi. Bu u qovrini nega yo'qdi mana pad razmer odam tufli yo'bron krossovka oladi-ku. Chaqti kiyib kirasiz oyog'ingizga normal turadi bu. Katta emas, kichkina emas. Xuddi o'shanda gapda. O'shanda degan gap. Qo'yildimi masa? Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. İşlerin yavamat. İşlerin yavamat. Yürüledi ekkaz bölüldü. Yürüledi toylağa çama avariye. Ya. Şaşılmeyler. Kuryerlerden ehtiyat bölüydü. Kuryerlerden ehtiyat bölüydü. Skor, balans korsu köptür adlı ulayan. Bödülünge kim çuva olup tez haydemeyle toylağa çöpüken de buru oradı sırası. Tohtat olmayısıyla. Ehtiyat bölüldü. Özlerin ehtiyat bölüydü. Sağ bölüydü. Salamat bölüydü. Dengeyle vakit görüşmeyeceğim.